Tez tez yuling, hali kasha qilib berishingiz kerak menga. Yashash yaxshi. O'rningga kimdir ish qilsa, undan ham yaxshi. Есть кто-нибудь? Yi, onasi? I, ayammi? Yo, bu Muhriddin ayas, sanaying boshqa. Yo, onasi, yaxshi kelding, yaxshi yetib olding. Yaxshi. Onajon, keldingizmi? Muhriddinjonga ish qilib deyapsizmi? Yo'q, man Muhriddinjon bolam qilma desam ham kirib olgan, qara. Chiq bu yoqqa, chiq bolam. Bolam bechora. Kaptar boqyapsizmi? Ha, esingdami, yoshligimda xat boylab uchirardim kaptan. Dada, man mardikor bozorga ketdim. Mardikor bozorda nima qiladi mana o'g'lim? Ya, hazillashyap. Muhriddinjon xonasiga kirib dam oling o'g'lim, siz bemalol. Man xonam bormi? Xonang Ya, rosa hazilkashdi.